Bismillahirrahmanirrahim. 7. ders el-kelamu gap. Ve minel kelimati tetarakkabul cümelul mufidatu ve hiyel musammatu bil kelami. Sözlerden yani isim ve fiil, yoki harf ve harflerden faydalı gapler tüzüled. Ve bunu Arap dilinde kelam deyiz. Kelam deyip ataled. Yeni hem çınarlı buladı. Pasta. Alimna fîme sabaka enne cemî'al kelimâti la tahrucu an selâseti enva'in. Avvalgi narsalardan, avvalda utken narsalardan biz bildik ki, yani avvalgi derslerden bilgen narsamız şu ki, barcha sözler uç turdan nariga çıkmaydı. Yani barcha sözler uç kısımdır. Barcha sözler uç turli buladı demokçiler. Birincisi fiil, ikinci isim, üçüncü harf. Bunu avvalgi derslerde uttik. Alimden bunu bildik deyettiler. Ve minel vâdihi enne fahmel muradi la yekunu bi kelimetin vahidetin. Malum ki deyettiler. Yani hammege malum ki irade kılıngan narsana çüntürüp birişlikte bitti kelime bilen bulmaydı. Yani siz haklap durgan narsana insanlarga çüntürüp bir mahçı bulsanız bitti sözünü işletip çüntürüp bir almaysız. Nege? Li adami kifayetihe. Çünkü bitti söz ingiz yetmeydi, kifayı kılmaydı. Belki la budde li hasuli zalike min kelimeteyni fe eksara. Belki mana şu narsani hasıl buluş uchun, yani insanlar sizni tushunishi uchun ikkita kelime yoki undan ko'p kelime buluş kerak, buluşi lozim. Tushunarli, siz İçingizdagi narsani insonlarga tushuntirib bermoqchi bo'lsangiz, deyaptilar, bitta so'zni ishlatib tushuntirib bera olmaysiz. Balki siz ikkita so'z yoki undan ko'p so'zlarni ishlatib, keyin insonlarga xohlagan narsangizni tushuntirib bera olasiz. Hatta yakuna ma natalaffazu bihi mufidan fa'idatan yu'taddu biha. Toki biz talaffuz qilayotgan, gapirib berayotgan narsa e'tiborga olinadigan bir foydani tushuntirib bersin, ifoda qilib bersin. Tushunarli. Ya'ni bu yerda aytayaptilarki, kalima, ya'ni kalima degani ma'noli so'z, to'g'rimi? Kalima uch qismga bo'linadi: ism, fe'l va harf deyaptilar. Ani endi bizga ma'lumki, deyaptilar, bitta harfning o'zini yoki bitta ismning yolg'iz o'zini yoki bitta fe'lning yolg'iz o'zini biz ishlatib odamlarga o'zimiz xohlagan narsani tushuntirib bera olmaymiz. Balki ikkita so'zni, ya'ni ism yoki fe'lni yoki ism, fe'l, harf uchalovini ishlatib, keyin biz tushuntirib bera olamiz demoqchilar. Toki biz talaffuz qilinayotgan narsa e'tiborga olinadigan bir foydani ifoda qilib bersin, tushuntirib bersin. Tushunarli, foydani tushuntirib bersin. Ya'ni siz aytayotgan gapni odamlar tushunishi kerak. Shunda u kalom deyiladi. Agar siz aytayotgan gapni odamlar tushunmasa, masalan siz ruchka, devor, baliq ko'chada ertaga uyga boradi desangiz, nima deyotganingizni yoningizdagi odamlar tushunmaydi. Buni kalom deyilmaydi. Tushunarli? Kalom bo'lishi uchun mufidata, tushuntirib beradigan bo'lish kerak, ifodali bo'lish kerak. Shuning uchun mufidatu deyaptilar. خب فالجملة المركبة من كلمتين فأكثر بحيث تفيد الفائدة المقصودة منها يقال لها كلام مقصد قلنجان فايدان إفادة قلب برش وچون اكتا كلمة دان يوكي اندان كوب كلمة دان سوزدان تزلجان جملة كلام ديلت جنالي نحو العلم نافع والجهل الضارون مثلا إلم منفعة ليدر إلمسزلك نادالك زرردر Ani endi qoidada tatbiq qilamiz. Hammamizga ma'lum, to'g'rimi? Ism, fe'l va harf uch qism kalima. Ani endi al-ilmu desam, ilm desam sizga. Wa min al-wadihi, ma'lum. Ma'lum narsa shuki, maqsad qilingan narsani tushunishlik bitta so'z bilan bo'lmaydi mana. Ilm desam, men xohlab turgan narsa foydali degan narsani qo'shishim kerak. Lekin al-ilmu bitta so'zni ishlatsam li'adami kifayatiha. Bitta so'zim yetmayapti-ku. Bal labudda li husuli zalika. Ani endi xohlab turgan narsani tushuntirib berishim uchun ikkita so'zni ishlatishim kerak yoki undan ko'p. Nafi'unni ishlatsam endi ilm manfaatlidir, foydalidir desam, ani endi yu'taddu biha. E'tiborga olasiz, mani tushunasiz. Tushunarli? Ani endi mani tushunganingizdan keyin gap hosil bo'ladi, uni kalom deysiz. Val jahlud darrun. İlimsizlik zararlıdır.
Ana. Val jahlini o'zini ishlatdim. Ilmsizlik deb to'xtab qoldim. Bitta so'z bilan xohlab turgan narsamni tushunmadingiz. Chunki bitta so'zim yetmadi sizga. Endi xohlab turgan narsamni siz tushunishingiz uchun ikkita, yana bitta so'zni qo'shdim. Dorun zararlidir dedim. Ana endi siz tushundingiz. Shunda buni kalom deysiz. Xo'p, tushunali degan umiddaman. Wala yushtaratu fil kalami an yakuna murakkaban tanin bo'ladi bu yerda. Minal anwa'i salasati. Endi kalomda shart qilinmaydi. Nima? Ya'ni foydali jumla bo'lishda shart qilinmaydi. Nima? Uch turdan. Ham ism, ham fe'l va ham harfdan tuzilgan bo'lishligi. Ya'ni bir gap keldi, unda ham ismni, ham fe'lini, ham harfni ishtirok etishim kerak degan narsa shart qilinmaydi deyaptilar. Iz qot yatarakkabu min ismayni faqat. Gohida deyaptilar, ikkita ismni o'zi ishtirok etadi deyaptilar. Nahvu aliyun muqbilun. Ali kelyapti, keluvchidir. Mana ikkita ism. Aw fi'lin wasmin yoki fe'l ism ishtirok etadi. Bitta gapdi. Fa donahrun. Daryo toshdi. Tushunali? Bu yerda men harfni keltirishim shart qilinmaydi. Shuni aytyaptilar. Gohida deyaptilar. Ikkita ism o'zi ishtirok etishi mumkin yoki ham fe'l ham ism ishtirok etishi mumkin deyaptilar mana. Misolni ham aytyaptilar. Sizning bu yerda harfni keltirishingiz yoki bu yerda harfni keltirishingiz shart qilinmaydi deyaptilar. Va yuqalu lil jumlati fi'liyatun in kana sadruha fi'lan nahvu hadara al muallimu va yahduru an naziru. Ana endi bir jumla keldi. Uning boshi fe'l bilan boshlansa deyaptilar. Fi'liyatun fe'l bilan boshlangan jumla deyiladi. Masalan, hadara al muallimu. Muallim keldi, tekshiruvchi kelyapti. Ga o'xshash. Tushunali? Bitta jumla keldi, bitta gap keldi. Uning boshida fe'l bo'lsa, uni jumlatun fi'liyatun deysiz. Fe'l bilan boshlangan jumla deysiz. Bu esda qolsin. Kelajakda inshaalloh tarkib qilsak, shu asqotadi. Jumlatun fi'liyatun. Tushunali? Ana endi wasmiyatun in kana sadruha isman nahvu al-ustazu waqifun wan-naziru yufattishu. Agar jumlaning boshi ism bilan boshlansa, uni jumlatun ismiyatun deymiz. Ya'ni ism bilan boshlangan jumla deymiz. Qani, misolni qaraylikchi, al-ustazu waqifun ustoz turibdi wan-naziru yufattishu. Tekshiruvchi tekshiryapti. Al-ustazu ism mana, nega alif lam kiryapti? Birinchidan zamonga dalolat qilmayapti. Ismmi shart shunaqa edi. Ma'nosi bo'ladi, lekin zamonga dalolat qilmaydi. Agar qoidani tushunmadim deganlarga tushuntirdimmi? Alif lam kiradi ismga, fe'lga kirmaydi. Keyin tanvin kiradi. Bu yerda bizga asosiysi birinchi mana ism bilan, gap ism bilan boshlanyaptimi? Demak, uni jumlatun ismiyatun, ism bilan boshlangan jumla deymiz. Bu yerda fe'l bilan boshlangani uchun jumlatun fi'liyatun, fe'l bilan boshlangan jumla dedik. Mana bu yerda ikkinchi misolda ham an-naziru, tekshiruvchi degani. Bu yerda ham ism bilan boshlanyapti. Buni jumlatun ismiyatun, ism bilan boshlangan jumla deymiz. Tushunali? Tamrin, mashq. Mashq bilan yana ham tushunarli bo'ladi. Mallazi yatarakkabu min al-kalimati. So'zlardan nimalar tuzaladi? Deyaptilar. Javobni aytasiz. Tatarakkabul jumalul mufidatu. Foydali bir jumla tuziladi. Hal yalzamu anna kulla kalamin yashtamilu ala fi'lin wasmin wa harfin. Har bitta gap o'z ichiga ham fe'lni, ham ismni, ham harfni olishi lozimmi, shartmi deyaptilar. Ya'ni bitta gap keldi, unda ham ismni, ham fe'lni, ham harfni ishtirok etkazingiz, etishingiz shartmi deyaptilar. Siz yo'q deysiz. Yuqoridagi javobni aytasiz. Wa la yushtaratu fil kalami an yakuna murakkaban min al-anwa'i salasati. Tushunali? Kam kalimatan fi kulli jumlatin min hazihi al-jumali. Ushbu jumlalardagi har bir jumlada nechta so'z bor? Al-qamaru asgharu min al-ardi. Oy yerdan kichikroq. Va shamsu akbaru min asnayni. Quyosh esa ikkaluvdan kattaroq, ikkovidan kattaroq. Mana bu yerda ism bilan boshlanyapti, to'g'rimi? Buni jumlatun ismiyatun deymiz. Bu yerda ham ism bilan boshlanyapti, buni jumlatun ismiyatun deymiz. Birinchidan, bu yerda 3 ta ism ishtirok etyapti. Bitta harf ishtirok etyapti. Demak, 4 ta kalima ishtirok etyapti. Bu yerda ham xuddi shunday. 3 ta ism ishtirok etyapti, bitta harf ishtirok etyapti bu yerda. 1, 2, 3 ism bular, min harf.
Doğrumu? Bunu cümletin ismiyetin deyimiz. Fitte enni es salamadu. Şaşmazlıkta salametlik var. Ve fil aceleti en nedamadu. Şaşkalaklıkta nadamat var. Bu yerde mene bitti harf, ikide isim. Bu yerde bitti harf, ikide isim. Cüneli. Bunu cümletin ismiyetin deyimiz. İsmi cümle deyimiz. Gerçi harf bilen boşlengen bolsa ham harftenki isim geliyetti. Bissebat yasilul insani ilal maqsudi. Yasilul insanu ilal maqsudi. Sabitlik bilen insan maqsad qilgan narsasiga yetadi. Tushunali? Bu yerda bitta mana bi degani bilan degani harf ila harf ikkita harf ishtirok etyapti. Isim isim ikkita isim ishtirok etyapti. Bitta fe'l ishtirok etyapti. Buni jumlatun fe'liyatun deymiz, garchi harf bilan boshlansa ham nima kelyapti ketidan? Fe'l kelyapti. Demak, buni fe'l deymiz. Ayni al-mufrada wal-musanna wa anwa' al-jam'i fi al-ibarat al-atiyati. Quyidagi kelayotgan iboralarda iboralardan birlikni, ikkilikni va jamning turlarini tayin qil. Topib ber deyaptilar. Birro validayga, ota-onangga yaxshilik qil. Wasa'a fi ma yarfa'u shu'unahuma. Bu yo'q hozircha. Qizildagi yo'q. Shu'unahuma va yajlibu farah. Farahun ham yo'q. Bu yerda qizil qilib qo'yalik. Afrohahuma va yadhhabu ahzanahuma va inna min a'zami a'zamil qurbati 'indallohi musa'adatal 'ajizina va birrul mu'wizina. Xo'p, mana bu qizirda belgilab qo'yganlarim yo'qmi? O'zim qo'shimcha qildim buni tushuntirish uchun. Birro validayka deyaptilar. Ota-onangga yaxshilik qilgin. Biz bu yerda mufratmi, tasniyami yoki jammi? Jam bo'lsa, uning turlarini aytib berishimiz kerak. Ota-onangga yaxshilik qilgin. Validayka aslida validay ni bo'lgan. Mana bunday holatda bo'lgan. Ka degani sening degani. Ani endi mana shu ka bir ismga qo'shilsa, mana bu nunni tushirib yuboradi. Shunda qanaqa bo'ladi? Validay ka bo'ladi. Tushunali? Ani endi bu yerda alohida chiqarsak, aslida validayni bo'lgan desak, nima bo'ladi? Mufratmi, tasniyami, jammi? Albatta tasniya bo'ladi. Chunki tasniya bo'lish uchun mufrat shakliga aynini qo'shish kerak edi. Mana ayni. To'g'rimi? Demak, buni tasniya deymiz. وَسَعَى فِي مَا يَرْفَعُ شُؤُونَهُمَا Ularning obro'lari, obro'larini ko'taradigan narsaga sayri harakat qilgin. Is'a, sayri harakat qil degan. Buni fi'lu amrin deyiladi. Ma'no buni ham birro. Fi'lu amrin buyruq fe'li. Tarkib qilayotganimiz inshaalloh bu asqotadi. Fi'lu amrin deb tarkib qilinadi, keyin davomi ketaveradi. Mana bu yerda bizaga asosiysi shu'una. Bu yerda obro'lar degani. Birligi sha'nun, shuning uchun men keltirib qo'ydim. Sha'nun. Ani endi jam ikki qismga bo'linardi, to'g'rimi? Jam ikki qismga bo'linardi. Jam'u taksir, ya'ni siniq jam va jam'u tashih, sog'lom jam. Siniq jam nima edi? Qoidasi qanday edi? Uning birlik shakli o'zgaradi. Sha'n mana. Birlik shakli o'zgarib turibdi. Sheni tepasida birlik shaklida ami, lekin ko'plik shaklida sheni tepasida u. Demak, buni nima deymiz? Siniq jam deymiz. Va yajlibu afrohahuma mana. Xursandchiliklarni jalb qiladigan narsada say harakat qilgin. Xafajilik, xafagarchiliklarni ketkazadigan narsada say harakat qilgin. Albatta Allohga yaqinlashtiruvchi Allohga yaqinlashtiruvchi eng buyuk narsalar ojizlarga yordam berishlik va ojizlarga yordam berishlik va hojatmandlarga yaxshilik qilishlikdir. Tushunali? Xo'p, afrohahuma ularning xursandchiliklarini jalb qiladigan. Birligi farohun mana. Birlik shakli ko'plik shakliga o'tayotganda o'zgaryapti. Fini asi, lekin ko'plikda fida ayam yo'q. Lekin sukun, undan oldin a kelyapti. To'g'rimi? Demak, bu siniq jam deymiz. Va yazhabu ahzanahuma. Ularning xafagarchiliklarini ketkazadigan. Huznun birligi mana.
birlik shakli o'zgaryapti. Jami demak buni siniq jam deymiz. Va inna min a'zami quruba min a'zami al-qurubati mana. Birlik shakli qurbatun, ko'plik shakli qurubatun. Jamu sog'lom ham, ha, sog'lom jam ham, ya'ni jamu tashih ham ikki qism bo'linarda. Muzakkar, ya'ni jamu muzakkarin salimin va jamu muannasin salimin. Muzakkar sog'lom jami va muannas sog'lom jamiga bo'linardi. Demak, bu qaysing kiradi? Muzakkar sog'lom jamiga ina qo'shilar edi, to'g'rimi? Yoki uni qo'shilar edi. Muannasga esa at qo'shiladi, alif bilan t qo'shiladi, to'g'rimi? Ana endi bir savol bo'lishi mumkin. Birlik shakli ko'plik shakliga o'tayotganda o'zgaryapti-ku. Mana bu yerda r sukun, bu yerda r zamma u bo'lib turibdi-ku. Qanday qilib siz buni sog'lom jam deyapsiz degan savol bo'lishi mumkin. Buni sog'lom jam deymiz, muannas sog'lom jami deymiz. Nega deysa, o'zi qoida bor. Ya'ni bir so'z keldi, uning birinchi harfining harakati u bo'lsa, ko'plikka o'tkazayotganimizda ikkinchi harfini harakatini ham u qilamiz birinchisiga ergashtirish uchun. Tushunarli? Mana birlik shakli keldi, ris kulli. Lekin birinchi harfi zamma. Ko'plikka o'tkazayotganimizda r'ni ham zamma qilamiz. Nega? Mana bu birinchi harfiga ergashtirish uchun. Tushunarli? Shunaqa qoida bor. Demak, buni jam'u muannasin salimun deymiz. Allohning huzurida yaqinlashtiradigan amallarning eng buyugi, ojizlarga yordam berishlik va hojatmandlarga yaxshilik qilishlik. Mana ajizina bu yerda sog'lom jammi, siniq jammi? Birlik shakli ajizun bo'lgan. Ayn turibdi, jen is turibdi. Z da endi bu qoidaga binoan i bo'lib ketyapti. Ini qo'shilyapti. Bu yerda ham ini qo'shilyapti. Demak buni sog'lom jam deymiz. Bugungi darsim shunday iborat. Allohu a'lamu bis-sawob.